Assalomu alaykum. Yurtimizda xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning jamiyatdagi o'rnini mustahkamlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar ayollarimizning hayotdan mamnun holda hayot kechirishiga xizmat qilmoqda. Sarishta uy bekasi, vafoli yor, yaxshi turmush o'rtoq qalaversa turli soha vakillarida ham ayollarning fidokorona mehnat qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Va xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan 8 nafar navoiylik ayollarning yuksak davlat mukofotlariga sazovor bo'lganligi, 2 nafar qizlarimizning esa Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga munosib ko'rilganining o'ziyoq barcha navoiylik ayollarni mamnun etdi. Bugun ayollarimiz barcha sohalarda faol, xususan sog'liqni saqlash tizimida ham. Ma'lumot tariqasida aytadigan bo'lsak, 2021 yil davomida Navoiy viloyatida 20 mingdan ortiq tug'ruq kuzatildi va aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifati bo'yicha prenatal skriningning to'g'ri yo'lga qo'yilganligi 200dan ortiq holatda nogiron va nuqsonli farzand tug'ilishining oldi olindi. Bu jarayonda esa mazkur sohada fidokorona mehnat qilayotgan xodimlarning ham o'rni beqiyos. Bizning ilk suhbatdoshimiz viloyat ona va bola skrining markazi rahbari Mahfuza Hamroyeva joriy yilda mamlakatimiz rahbari qo'llaridan aynan 2 darajali sog'lom avlod uchun ordenni olish baxtiga muyassar bo'ldilar. Assalomu alaykum. Avvalo yuksak e'tirof sizga muborak bo'lsin deymiz. Keling, sohada amalga oshirilayotgan ishlar, faoliyatingiz va hayajonlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Albatta, bugun hayajondaman. Hayajonimning boisi mana kuni kecha 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan davlatimiz rahbari tomonlaridan sog'lom avlod uchun 2-darajali orden bilan mukofotlandim. Bu avvalambor ham hayajon, ham quvonch, ham mas'uliyat va o'sha o'zining hayotingni sarhisob qilish fursati berdida va mana shu narsaga bu ordenga yoki bu e'tirofga mukofotga nima sababli erishdim, qanday erishdim degan narsa. Bu avvalambor oilada birinchi navbatda tarbiya. Men mana shu narsani nima sababdan berildi degan narsaga birinchi navbatda mehnat. Agar samimiy mehnat qilsang, sidqi dildan elga, yurtga, davlatga xizmat qilsang, halol bo'lsang, albatta bu nazardan chetda qolmas. Ekanlikka ishonch hosil qildim. Men buyimni qo'llarda ko'p tarbiya olganman. Rahmatli buyim har bir ishni halol pokiza qilishni yoshlikdan o'rgatganlar. Qolaversa ota-onamiz doimiy ilmga e'tiborli bo'lganlar. O'qishni har doim dadam rahmatli har doim o'qishimizni qo'llab-quvvatlaganlar. Ko'proq o'qishdi, ilmga e'tibor qaratishga alohida e'tibor qaratganlar. Onajonimiz har doim sani o'sha o'zlari ta'lim sohasidan bo'lganlari uchun o'sha kasbga sadoqat bilan yondash kerakligini aytganlar. Qolaversa, bugungi kunda mamlakatimizda ayollarni turmush sharoitini yaxshilashga, ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga, shu bilan birga o'zini imkoniyatlarini ochishga katta imkoniyatlar yaratilmoqda. Shuni aytishimiz kerakki, aynan siz uzoq yillardan buyon viloyat ona va bola skrining markazi rahbari sifatida faoliyat yuritasiz. Demak, har bir oilada sog'lom farzand kulgusi yangrashi ko'p jihatdan sizning mas'uliyatingizga bog'liq. Xo'sh, bugungi kunda mana shu mas'uliyatli vazifani ehtimol sharaf bilan uddalayotganingiz ham aynan shunday davlat mukofotiga munosib ko'rilganligingiz sababidir. Albatta, ayol qachon baxtli? Ayollarimiz uyda baxtli o'zini his qilish uchun oila xotirjam bo'lishi kerak. Farzandlar sog'lom. Har bir oilada farzand kulgisi eshitilib tursa, shu oila baxtli, ayol baxtli his qiladi. Va bu uchun albatta sog'liq saqlash sohasini o'z o'rni bor va bu katta mas'uliyatdir. Albatta, har bitta homilador ayollarimizga juda chuqur e'tibor va ilmiy yondashuvlar zarur deb hisoblayman. Rahmat ma'lumotlar va mazmunli fikrlar uchun. Albatta aytishimiz kerakki, bugun xotin-qizlarimiz viloyatimizda sportni rivojlantirishga ham o'zlarining munosib hissalarini qo'shmoqdalar. Ma'lumot tariqasida aytadigan bo'lsak, aynan bizning viloyatimizda 4000 nafardan ortiq yoshlar sportning aynan sport va badiiy gimnastika turlari bilan shug'ullanadilar va 20 ga yaqin maktablarda aynan sport bilan shug'ullanishlari uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan va 100 nafarga yaqin murabbiylar aynan yoshlarning sog'lom bo'lishlari va ushbu sport turlari bo'yicha muvaffaqiyatlarga erishishlari uchun bir poydevor vazifasini o'tamoqdalar. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz viloyat gimnastika turiga ixtisoslashtirilgan bolalar va o'smirlar sport maktabi direktori Bahora Hamdamova bilan aynan shu mavzuda suhbatlashamiz va aytishimiz kerakki, sog'lom turmush medali aynan bugun sizning ko'ksingizni bezab turibdi va aynan mamlakatimiz rahbari qo'lidan shunday mukofotni olish siz uchun qanchalik bir mas'uliyatli, quvonchli va sharafli bo'ldi. Juda ham baxtiyor biz, quvonchli damlar, chunki aynan prezidentimiz tomonidan hurmatli
президентимизни спортга бўладиган эътиборлари, сўнги йилларда 40га яқин спортга оид фармон ва қарорлар, спортчилар учун яратиладиган имтиёзлар, спортчилар учун қурилаётган, барпо этилаётган янгидан-янги бинолар ва спорт саройлари ва бугунги кунда ўзимиз кўриб турибмизки, нафақат чет элдан, балким ўзимизда ишлаб чиқарилаётган спорт жиҳозларида спортчиларимизни келгусида катта ареналарга чиқиши учун хизмат кўрсатган заводлар яратилаётганлар ва ишга тушаётганлик бизни қувонтиради албатта. Президентимиз спортчиларга берилаётган имтиёзларда ва уларни қўллаб-қувватланишида бизни бугун ана шу спорт соҳасида яна 2 карра ва ўзимизни ҳиссамизни қўшиб меҳнат қилишга ундайди. Бугунги унвонни оқлаш учун мен ўйлайманки бугун вилоятимизда хизмат қилаётган ҳар бир тренеримиз, ҳар бир мураббиимиз ва спортчиларимиз янада кўпроқ спортга интилиб меҳнат қилишларини келажакда албатта орзу қилиб қоламан. Чунки бу бугунги мани медалим бу нафақат ўзимники, балки мана шу вилоятда хизмат қилаётган ҳар бир тренерники ва ҳар бир спортчиникидир. Ва давлат раҳбаримизни бугунги Янги Ўзбекистонда бизга қилаётган сай-ҳаракатлари ва ёрдамлари туфайли биз келгусида баланд ареналарга спортчиларни тайёрлашга янада кўпроқ хизмат қиламиз. Албатта ҳар қандай мукофот аёлни рағбатлантириш, унга бир мамнуният бағишлайди. Бугунги кунда яқинларингиз албатта шубҳасиз қувонишган, мамнун бўлишган, ҳамкасбларингиз, қўл остингизда меҳнат қилаётган ходимлар бу янгиликни қандай қарши олишди ва уларга қай даражада мотивация берди сизнинг айнан давлат мукофотига муносиб кўрилганингиз? Албатта бу катта мотивация. Ўзингиз қаранки, мана 5 йил олдин бадий гимнастика билан, спорт гимнастика билан шуғланадиган спортчиларимизнинг сони бор йўғи 800 дан ортиқ эди. Бугунги кунда сўнги 5 йилда мана шу ҳурматли президентимиз томонидан яратилган имкониятлар туфайли буни сони 4000 га яқинлашди. Мен ўйлайман, бугун спорт билан шуғланаётган гимнастикачиларимиз бу нафақат уларни баланд аренага тайёрлаш, балким келажакда соғлом бўлиши ва келгусида қизларимизнинг репродуктив саломатлигига ҳам катта ҳисса қўшади. Рахмат, албатта бугун хотин-қизларимиз ҳар жабҳада фаол, буни қайта-қайта таъкидлашдан чарчамаймиз. Ички ишлар идораларида авваллари кўпроқ эркаклар меҳнат фаолиятини амалга оширган бўлса, бугун хотин-қизлар ҳам ўз фаолликларини намоён этиб, айнан шундай масъулиятли вазифаларда иш фаолиятларини олиб боришяпти. Ана шундай соҳа вакилларидан бири Мавлуда Орзиева, вилоят ички ишлар башқармаси катта психологи. Албатта сиз содиқ хизматлари учун медали билан тақдирландингиз ва бугунги ҳаяжонлар билан ўртоқлашсангиз. Аввалонбор ассалому алайкум. Бугун биз шунақа бир даврда истиқомат яшаяпмиз, истиқомат қиляпмиз. Яъни бугун аёлларимизни қадри улуғланиб, меҳнат қадрланяпти. Мана яқинда юртбошимиз томонидан мана шундай бир медалга мана муносиб топганликлари, яъни бу ўша ҳар бир соҳада, аёл қайси соҳа бўлсин, ҳеч бир соҳада эътибордан четта қолгани йўқ. Яъни буни биз бизга берилган ишонч деб қабул қиламиз, бизга берилган бир эътибор деб қабул қиламиз ва мана шу берилган эътиборда, мана шу берилган ишончда бир яхши ходим сифатида, она сифатида, жамиятда ўзини ўрнини топган шахс сифатида оқлашга бачонидил, астойдил ҳаракат қиламиз. Яхши биламизки, меҳрибонлик уйлари тугатилгандан сўнг сиз 9 нафар болаларни тарбиялаб, уларни воyaga yetish масъулиятини зиммангизга олдингиз ва оилавий болалар уйи ташкил этдингиз. Ушбу ташаббус қандай пайдо бўлди? Меҳрибонлик уйини болаларини тақдири менга бегона эмас. Қайнонам кўп йиллар меҳрибонлик уйида раҳбар бўлиб ишлаган. Мана президентимизнинг анақа қарорларига кўра, яъни ўша меҳрибонлик уйларининг фаъолияти тугатилиши, оилавий болалар уйларини жорий қилиниши, болаларни ўша оилалар бағрида тарбия топишига жуда катта эътибор берилди. Мана шу тугатилиш жараёнида охирги қолган 9 нафар фарзандни айтдиларки, тугатилди, қанақа қилса бўлади, қолди мана шунча бола бизда деганда, ўша турмуш ўртоғимиз билан, турмуш ўртоғим билан бир маслиҳатлашиб, қаттий қарор қилиб, мана шу нарсани бир масъулият экан бу нарсада, шуни ўзимиз астойдил биргаликда болани оиламизга қабул қилдик. Бугун мана шу оила аъзоларимиз билан биргаликда мана шу болаларимизни жамиятда бир ўз ўрнини топадиган шахс қилиб, яъни ўзини ўрнини топса, албатта инсон бахтли бўлади, астойдил ҳаракат қилиб келмоқдамиз. Раҳмат маълумотлар учун. Албатта ўзбек аёли жуда ҳам меҳри дарьё. Қаранки, ўз фарзандлари тарбиясидан ортиб, яна 9 нафар боланинг келажакда юртимиз таракка ётига
munosib hissa qo'shadigan inson bo'lishi uchun o'z oldiga ulkan maqsadlarni qo'yayotgan ayollarni har qancha e'tirof etsak, buning o'zi kamlik qiladi. Albatta ta'kidlash kerakki, Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga erishayotgan qizlarimizning shijoati ham aslo kam emas. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindori, texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori Gulhayo Sayfullayeva bo'ladilar. Sizga ham muborak bo'lsin deymiz, yuksak davlat mukofoti. Umuman bu mukofot ko'pchilik uchun kutilgan, ayniqsa o'zbek qizlari uchun. Xo'sh, siz kutganmidingiz aynan shu mukofotga sazovor bo'lishingizni? Avvalambor assalomu alaykum. Bu mukofotni albatta barcha xotin-qizlar orzu qiladi. Shaxsan prezidentimiz qo'llaridan bu mukofotni olganligimdan juda ham xursandman. Albatta kutgan edim, lekin bu darajada loyiq topilishimni kutmagan edim. Bu men uchun 8-mart bayram arafasida juda katta sovg'a bo'ldi albatta. Jamiyatda biz yoshlarga va xotin-qizlarga yaratib kelayotgan keng imkoniyatlardan to'laqonlicha foydalanib kelayotgan o'zbek ayoliman deb o'zimni bemalol ayta olaman. Sababi o'sha talabalik yillarimdanoq respublika va xalqaro fan olimpiadalari tanlovlari g'olibi bo'lganman. Ulug'bek nomidagi davlat stipendiyasi sohibasi bo'lganman va ilmiy izlanishlarim natijasida 2021 yilda texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasiga ega bo'ldim va jamiyatda olima ayol bo'ldim. Rahmat, o'ylaymizki, kelajakda yana ko'plab davlat mukofotlari ana shunday qizlarimizning ko'ksini bezab turadi. Ana shunda yana bir iqtidor egalaridan biri Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindori Yulduz Murodillayeva navbatdagi suhbatdoshimiz bo'ladilar. Sizga ham Zulfiya nomidagi davlat mukofoti muborak bo'lsin deymiz. Albatta, hali juda ham yoshsiz. Bu ilk mukofotingiz. Xo'sh, hayajonlar, mamnuniyat qanday? Musiqa, avvalambor assalomu alaykum. Musiqa san'ati ilhom parilar san'ati. Bilamizki, musiqa san'atidagi vatanparvarlik kabi ruhdagi vatanga mehr, muhabbat, his-tuyg'ular jamlanmasidir va bu jamlanmalarni eshitish uchun tinglovchi qalb zarurdir. Mana shu tinglovchi qalblarga o'z istidodimni namoyon qilish uchun mana 8 yildan beri xalq chog'i yo'nalishi dutor ijrochiligida faoliyat olib bormoqchiman. Mana shu yil 18 bahorni qarshi oldim va bu 18-chi bahorim juda ham menga quvonchlarga boy, unutilmas bo'lib keldi. Muhtaram prezidentimizga shu bo'lib o'tgan tadbirda ko'ksimga Zulfiya nomidagi davlat mukofotini taqib qo'ydilar va bu mukofotni olganimda o'zimda ishonch, faxr his-tuyg'ulari bo'lib o'tdi va bunda mukofotni olganimda o'zimda mas'uliyatni sezdim va bu Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga 3 yildan beri qatnashaman. Mana 3-chi yili Zulfiya nomidagi davlat mukofotini oldim. Albatta, muborak bo'lsin deymiz yana bir bor. Hali mukofotlar, sovrinlar, e'tiroflar oldinda. Albatta, navoiylik ayollarning orzu istaklari, maqsadlari turlicha. Ular ro'zg'or tashvishlari, uy yumushlari bilan birgalikda davlat va jamiyat hayotida ham faol ishtirok etishga, o'z munosib o'rinlarini ega bo'lishlarga harakat qilishmoqda. Bugungi e'tirof va rag'bat esa ularning kelgusi orzu maqsadlari ro'yobi uchun qanot bag'ishlaydi. Gulchehra Rajabova va G'ofur Pardayev Navoiy shahridan tayyorlandi. Xayr, salomat bo'ling.